shaxmatda markazning ahamiyati o'zi shaxmatdagi markaz nima beradi assalomu alaykum bo'lajak chempionlar bizni darslar sizlarga yoqyapti degan umiddaman va bugungi mavzumiz ham juda ham ahamiyatli hisoblanadi sababi bu haqida kuchli shaxmatchi mutafakkir Lionel messi aron nimsovic ajoyib gapi bor shaxmatda kim markazni egallasa bu qaysidir ma'noda yarim g'alabaga teng degan ma'noni aytib ketgan shu sababli do'stlar kelinglar ikkita vallamatni ya'ni kuchli bir mutaxassislar o'zining davrini eng yaxshi o'yinchilarini partiyasi bilan sizlarni tanishtirsam va markaz qay darajada ahamiyatga ega ekanligini ushbu partiya orqali hech bo'lmaganda tushunchaga ega bo'lasiz avvalo tushunib olaylik do'stlar markaz qaysi kataklar ekranimizdagi d 4 d 5 E5, E4 kataklari o'yinning qoq o'rtasi xuddiki o'zbekistonning markazi qayer topdingiz do'stlar ana shu joy muhim ahamiyatga ega ekanligini bilasiz partiyaga keladigan bo'lsak E4, E5 markazdan piyodalar yurildi ot ef uch ot s olti hozircha ushbu raqiblar bizning darslarni xuddi ko'rganday sipohlarni birin ketin chiqyapti ortiqcha harakat qilmayapti yengil sipohlar o'yinga chiqildi va piyoda bilan markazni egallash operatsiyasi boshlandi s uchda to'rtdan keyin ko'ryapmizki oqlarda ikkita piyoda markazda paydo bo'ldi va e'tibor bering biz bu piyodalarni markazga joylashtirib o'zimizning sipohlariga uning ortida katak yaratyapmiz raqib uchun esa sipohlari qaysidir ma'noda bo'g'ilgan va o'ziga yoqmaydigan komfort holatdan chiqib ketishga to'g'ri keladi shu sababli markazning ahamiyatlaridan bittasi bu raqib sipohlarini qiynab uzoqroqqa chetlashtirish va o'zimizning sipohlar uchun esa uning ortida kataklar yaratib olish bo'ladi cd yd cd d fil b olti ot c uch hozircha oqlar deyarli qonunni buzmagan holda chiroyli o'yin olib boryapti qoralar ham shunga javoban yengil sipohlarni chiqib oldi ракировка ракировка deyarli hammasi chokopay ya'ni raqiblar rakirovka qildi sipohlarni o'yinga chiqdi markaz faqatgina oqlarda mana farq qildi fil b uch fil j to'rt fil ye uch barcha tomonlar yengil sipohlarni o'yinga chiqib bo'lishdi ana endi esa shaxmat ikkinchi qism ya'ni mitelspilga o'tdi o'yinning o'rtasi h olti farzandda uch ruh y sakkiz otda ikki va oqlar bildirmasdan paytini poylab markazdagi piyodalarga boshqa piyodalarni yordamga chaqirish maqsadida otni f uch katagidan d ikkiga qochib F2-dagi piyodani markazga surish va ko'proq hududni egallab olishni paytiga tushdi farzin 7 ga ruh A dan E1 e'tibor bering ruh juda uzun yurish qildi maqsadi juda oddiy farzinga nisbatan qarama qarshi turib olish ruh d 8 a 3 bu yurishni oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam otni b 4 ga yurib farzindimizga hujum qilishi yoqimsiz tuyuldi shu sababli oddiygina bir yurish deb qabul qiling farzan f sakkiz va qisqacha endi ma'lumot berib ketsak markazdagi piyodalarimizni kuchini siz qaysir ma'noda tushundingiz ya'ni uning ortida joylashgan sipohlarimiz maydon bo'ylab keng harakat qila olyapti raqibnikichi raqibni sipohlariga e'tibor bering ot na bu tarafga na bu tarafga sakray oladi filning o'zi ham yopiq bu fil o'zi nima qilyapti to'rtda umuman olganda sipohlar bo'g'ilgan keraksiz holatlarga tushib qolyapti markazning kuchi mana shunda davom etamiz do'stlar f to'rt fil c sakkiz va nihoyat fil nima qilishini bilmay uyga qaytdi uzr deb h uch endi esa ot balkim kirishi mumkin bo'lgan katakni oldini olib qo'ydik va navbatdagi yurishga e'tibor bering do'stlar to'rt piyodalar umuman qo'rqish sezmayapti nima uchun sababi markazdagi piyodalarning ortida bizning ishongan farzind ot fil umuman olgan hamma sipohlarimiz o'sha piyodalarning ortiga yoshingan shu sababli qo'rqmasdan shoh tarafda ham o'ynashni imkonini qilmoqda otgi yetdi raqib esa o'zining hududida aylanib yurishdan boshqa ish qila olmaydi mana shunaqa shoh h bir d besh va nihoyat markaz uchun kurashni o'n sakkizinchi yurishga kelib raqiblar o'ylab endi tushunib yetdi shekilli lekin ming afsuski bu priyom ya'ni uslubni o'rganib qoling siz maydonni egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz imkon darajasida piyodalaringiz bilan raqibning hududiga nisbatan kirib boring almashish bu qaysidir ma'noda tenglikka olib kelishi mumkin unchalik ham maqbul ish emas lekin oqlarni yurishi ye besh markazdagi piyodalarga e'tibor bering do'stlar bu piyodalar oddiy piyoda emas ot ash yetti mana bo'g'ilib qolgan sipohlar ko'rinishini ekranimizda ko'rib turibmiz ya'ni birorta bir namunali joyga yura olmaydi endi esa oqlar umuman nafas oldirmaydigan qilish uchun f besh yurishini ham amalga oshirdi mana bu piyodalarga e'tibor bering endi do'stlar otlarni umuman ishsiz fillarni ham harakatlanidirib ir qaysidir ma'noda butun taxtani paralis qilib tashladi umuman sipohlarni yurish imkoniyatlari yo'q cheklangan f olti g olti piyodalar zanjiri esa juda ham kuchli holatga keldi mana bu vaziyatda biror bir dushmanimga ham taklif qilmayman bu vaziyatni qoralarda o'ynashni nafas ololmay yutqizishi mumkin fil s yettika tagiga o'tmoqdi shekilli s olti yurishini amalga oshiribdi endi esa kechirasan shu yo'lni ham men egasi chiqay deb mana boya aytib o'tganimizdek piyodani ortiga sipoh joylashsa bu eng chiroyli holat hisoblanadi otij sakkiz ana endi esa asta sekin bo'g'ish boshlandi yana sekin sekinlik bilan raqibga e'tibor bering biror bir sipoh yoki piyodalari biz tomonga bizning hududga kirib o'tgani yo'q bizda esa bunaqa narsalar ya'ni kirib borgan piyodalar mavjud shuning evaziga ustunlik juda katta b besh ana endi esa yetmaganiga endi b piyodalarni ham o'yinga tushiryapmiz raqibga e'tibor bergan bo'lsangiz bitta oti bilan u yoqdan bu yoqqa sakrab o'ynab yuribdi sababi foydali yurish yo'q bo'g'ilib qolganligi mana shundan dalolat a tort qo'rqmasdan sipohlarimizni otyapmiz hujumga deb va mana bu vaziyatda raqibning asab tizimi dosh bermagan sababli ot urdi s olti oraliq yurishini o'tkazib yubordi farzinga nisbatan hujum va ruhga ham va qayerdadir filini ham tortib olamiz va raqib chida olmagandan bu vaziyatda fil urdi d to'rt yurishini amalga oshirib yettidagi farzindini ikkita sipohga qurbon qilib ubordi qaysidir ma'noda va bu uzoqqa cho'zilmadi fil s yetti yurishidan keyin raqib ko'rdiki foydasi yo'q bu ruhni qochishdan fil a to'rt yurishidan keyin y sakkizdagi ruhi imkoniyatlarsiz qolib ketadi va shu sababli oxirgi imkoniyatni ko'rmay qolib agar ochko'zlik qilib biz ruhni ursak raqib farzindimizni urishi mumkin va biz oddiygina filni urganimizdan keyin esa raqib qaysidir ma'noda mag'lubiyatini tan oldi mana shunaqa markaz mana shunaqa foyda olib keltiradi do'stlar shu uchun bugungi darsimiz qaysidir ma'noda kelajakda siz qay darajada mustahkam markaz qurib buning ortidan ko'plab musobaqalarni yutishingizga sabab bo'lishi mumkin menimcha bu bitta laykka arziydi do'stlar kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz siz birinchilardan bo'lib bizning super darslarni egasi bo'lasiz va keyingi musobaqalarda keyingi o'zingiz raqib hisoblagan odamlar bilan o'ynab achkolarni birin ketin terib olasiz sizlar bilan xalqaro shaxmat ustasi bobur sattarov bo'ldi hozircha